Ажиотажный sotilgan, kelishi bilan tugab qolgan mana shu chiroyli bo'lgan ko'ylagimizni sizlar uchun, go'zallarim, красавица larim, yana ham chiroyli расцветка lar bilan повторный chiqardik. Fasoni o'ta go'zal, ko'rib turganinglardek, matosi итальянский shifon, qizlarjonlar, etaklari qo'sh etak, yenglariga alohida e'tibor beramiz. Полный кружева larda, ustilarida esa кристальный toshlari ham bor. Keyingi fasonimizni ko'rishinglar mumkin. Кружева lar bilan bezatilganidan ham bor. Bu ko'ylagimizda har bir ayollarimizni, har bir qizlarimizga tipajlariga birdek tushib ketadigan fasonlarda. Yana bitta fasonini ham ko'rsanglar bo'ladi. Hammasi bir-biridan o'ta go'zal, qizlarjonlar, qomatinglarni вообще идеальный qilib ko'rsatadi. Расцветка sini ko'rdinglar. Eng so'nggi trenddagi, doim birinchi o'rinda yuradigan qora расцветка da olib kelib qo'yganmiz. Razmerlari 46 dan 64 gacha. Оптом narxini sizlarga сразу aytib o'taman. Atiga 250 mingdan. Bunaqa narxda qayerda topasizlar? Albatta, Hadicha Brend оптом do'konidan. Har doimgidek доставка larimiz ishlayapti. Do'konimga kelib, menga o'xshab kiyib olib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.